Assalomu alaykum Greenline hurmatli obunachilari. Uchtepa tumani O'rizorda lager mahallada shundoq Ko'ksaroy to'yxona ro'parasida mahallada 4 sotuvli uchastkamizda sotuvda 3 etajli fasadlarni ko'rishingiz mumkin. Polnusi naturalni travertin qilingan yaxshi tinch mahallada joylashgan. Katta yo'llar naq ko'p kirilmaydi. Ko'chada ko'rishingiz mumkin akkuratni zelenoy zona. Yaxshi darvozalar qo'yilgan, polnusi sifatli mahsulotlardan qurib bitkizilgan uchastka. Eshikdan kirganda 2-3 ta mashinaga navesli joy ko'rishingiz mumkin. Juda ham chiroyli qilingan, katta-katta darvozalar. Bu rayonni biladi ko'pchilik, juda ham yaxshi tinch joyda joylashgan O'zbek mahalli. Bu yerda mana besedkali joy, oilaviy o'tirgani maza qilib chiroyli gullar ekib qo'yilgan. Akkuratni planirovkada 4 sotuvga juda ham chiroyli va katta tushgan uchastkamizda bitta katta oila yashashi uchun hamma shart-sharoitlar qilingan. Fasadni vidlarini ko'rishingiz mumkin. Orqa tomondan juda ham chiroyli odam ko'ziga yoqadigan stilda qurib bitkazilgan o'rtada zelenoy zona. Botta mana letni kuxna qilingan. Letni kuxna ham toza narsalardan qurib bitkazilgan. Naturalni travetti mana ko'rishingiz mumkin kapustalar ishlatilgan. Podvalga tushib ketadigan lestnitsa. Letni kuxnamizdan juda ham katta plusi shunda zimniy kuxnani eshiklar qoldirilgan, shu yerdan chiqiladi. Hali ustalar ishlayapti, narsalar turibdi, ahamiyat bermaysizlar, xudo xohlasa. Sotib oladigan odamlar kelsa, bemalol ustida gaplashsa bo'ladi. Obshiy sanuzel mehmonlarga mo'ljallangan, mana sizlarga uchastkamizning ichki qismini ko'rsatib o'tamiz. Eshikdan kirganda katta hol, bu yerda mana televizor qo'yib o'tirgani mo'ljallangan joy. Lestnitsalar, planirovka, remont juda ham chiroyli chiqqan, milliy stilda. Eshikdan kirganda birinchi o'ng qo'limizda zal joylashgan. Razmeri kattagina. 6 ta xona, sanuzellar ko'p, polnusi konditsionerlarga simlar qoldirib ketilgan uje. Podvalda ham 2 ta katta xona plus kotelni joylashgan. Hamma xonada oynalar qoldirilgan, havo aylanishi, quyosh tushishi polnusi hisobga olingan. Ko'rishingiz mumkin, italyanskiy shtukaturka, attachenta elementlari bor uchastkamizda. 4 ta xonamiz kuxna. Kuxnani ham razmeri kattagina, xudo xohlasa lyustralar qo'yilsa, освещение juda ham yaxshi bo'ladi. Keyingi xonamizda obshiy sanuzel. Bu obshiy sanuzelimizning plusi aqlli ishlangan, u yerdan ham spanlidan ham bitta eshik qoldirib ketilgan. Bu mana birinchi etajli roditelskiy spanlisiga mo'ljallangan xona. Razmeri kattagina, atopleniye, tepli pol sistemalari hammasi qilingan. Roditelskiy spanlidan ham hojatxonaga kirsa bo'ladi. Mana ko'rishingiz mumkin, konditsionerga simlar qoldirib ketilgan, uje tayyor. Sizlarga uchastkamizni ikkinchi etajini ko'rsatib o'tamiz. İkinci etajga chiqqanda katta mesh komnatning kattagina hol, to'rida mana balkon qoldirilgan. Aytib o'tganimdek, juda ham tinch, elitni mahallada joylashgan uchastkalar ko'rasizlar, katta-katta. Chiroyli zelenoy zonalar. Sizlarga uchastkamizni boshqa xonalarni ham ko'rsatib o'tamiz. O'rtada obshiy sanuzel, chap o'ng qo'limizda detskiy xonalar joylashgan. O'g'il bolalarga mo'ljallangan detskiy xona, mana to'rida katta-katta uchastkalar, mahalla juda ham yaxshi. Obshiy sanuzel. Bu yerda mana bitta detskiy xona yana qizlarga mo'ljallangan. Men sotib oladigan odamlar o'zingizlar to'g'rilar mo'ljallaysizlar, planirovka zo'r, bitta katta roditelskiy spanli bu yerda. Ichab qo'limizda kattagina zal. Zalimizni remontiga prosta gap yo'q. Sizlarga hozir roditelskiy spanni ko'rsatib o'taman. Roditelskiy spannimiz mana eshikdan kirganda garderobniga joy. Bu katta spanli, mana bu yerda garderobniga mo'ljallangan joy. Ichida o'zini sanuzel bilan. Bitta katta oila yashash uchun hamma shart-sharoitlar qilingan. Sizlarga uchastkamizning podvalini ko'rsatib o'tamiz.
Uchastkamizdan sizlarga mana podvalni ko'rsatib o'tamiz. Bu tushganda ko'rishingiz mumkin. Katta 2 ta xonasi bor. Mana birinchi xonamiz. Oilaviy dam olgani mo'ljallangan xona qilib qo'ysangiz ham bo'ladi. Ilgari igravoy plashatka yosh bolalar uchun uyda yig'inlar bo'ladigan bo'lsa ham bezapasini shunda tushirib pastga igravoy zona qilib qo'ysangiz ham juda ham to'g'ri keladi. Sport zal xohlagan ilgari mini ishlab chiqish qilib qo'ysangiz ham juda ham ma'qul keladi. Bu yerda mana kachelnimiz joylashgan. Yaxshi sistemalar qo'yilgan polnostyo. I plus podvalda mana ko'chaga chiqib ketsa ham bo'ladi. Finalni vidga sizlarga uchastkamizni ko'chadan yana bir bora ko'rsatib o'tamiz. Finalni vidga uchastkamizni fasadni videoni ko'rishingiz mumkin. Juda ham chiroyli odam ko'ziga yoqadigan stilda qurib bitkazilgan. Narxini 345 000 dollarga narxlaymiz. Narxlar kelishiladi. Pastda shu uchastkani egallanish nomerlarini qoldiramiz. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Hammaga rahmat. Xayr, sog' bo'linglar.